Avvalambor assalomu alaykum Chorva kanali obunachilari. Mana bugun 2025-yil 15 16 iyun haftaning dushanba kuni aka ukalar. Sizlarga 10 12 bosh o'zimiz местный noslarimiz bor. Shularni qo'ldan kelgancha videolarni qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa birdan like tugmasini ayamasdan bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa puliga arziydigan yengil noslarimiz. Pullari yengil, xudo xohlasa. Sifatlarini o'zlaring ko'rib bahosini berasizlar. Narx-navolari o'ta yengil, xudo xohlasa. Bilasizlar, narx-navolar ko'tarilib qolgan, lekin shunga ham bizda arzonroq akalar ukalar. Son 12 bosh. Yeb-ichish tanjoni hamma joyi sog'lom. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Nomerlarimiz 99 490 33 44. Kichkina narsalar emas. Videoda qanday ko'rinyapti bilmadim. Bo'ylari примерно 1.5, 1.15 atrofida. Narx-navolarga o'tib qo'ytaveramiz. Narx-navolari 13 million 200 ming so'mdan 14 million so'mgacha qo'yib beramiz akalar. Eng pastiga 14 million 200 ming so'm, 13 million 200 ming so'm o'zimiz chiqarib beramiz. Eng balandiga 14 million so'm qo'yamiz. O'zlaring tanlab olasizlar. Ichida anaqa вообще puliga yengillari bor. Hammasi bir joyga bo'lsa, o'ta yengil narx-navolarda qo'yib beramiz menimcha. Hozir bilasizlar, narx-navolar ko'tarib qo'ygan, shunda ham bizniki yengil. Sog'lomliklar ko'rinib turibdi o'zi. Hammasi bir joyga olaman deganlarga 13 million 500 ming so'mdan xayriga o'tib beramiz akalar. Shundaqa shoh katta bo'lgan bilan вообще kiyikchalardan bor. Ichida mana shu shvetlar ham ketadi. 14 million so'mdan tanlab olishga, 13 yarimdan bo'lsa hammasi bir joyga bo'lsa, mana shular ham ichida ketaveradi. Mana shu примерно 1.17, 18, 1.15 chamasini olaveringlar. Kichkina narsa emas, yemga tashishga tayyor. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Xudo xohlasa bundan ham qiziq videolarimiz chiqib boradi.